Hey Gerard, hey Gerard, look up, hey. Trick. Still shot. Zinokorlarning oxiratdagi azobi batafsil bayon qilingan. Ular nima azob tortadi? Qanaqa jazolarga mustahiq bo'ladi? Jahannamni tonur degan bir tonurga o'xshagan joyi bo'lar ekan. Tonurni bilasizlar? Pasti keng, usti mundoq tor bo'lib chiqqan tonur, somsa yopayapti. Shunaqa joyda tashlanar ekan. Baqir chaqir Rasululloh o'sha merojga chiqqanlarda Jabroil salomining bu kimni baqir chaqir qayerdan deganlarda, shunda mana bu tonurga qarang deganlar. Qaraganlarda ichida yalang'och erkak, yalang'och ayol olov cho'g'ini ichida kuyib yotibdi, yonib yotibdi, baqir chaqir yotibdi. Bu sizni zinokor ummatlar. Jahannamlar jahannamda azob tortib turgan paytida, nima qilarini bilmay turgan paytda bir joydan bir badbo'y hid kelar ekan, azobi jahannamdan ham battar hid ekan, chidab bo'lmaydigan darajada hid ekan. Shunda ahli jahannamlar so'rar ekan, bular bu qitxadan keldi, o'zi azobimiz yetarlik edi-ku desa, farishtalar aytar ekanki, bu zinokor erkak bilan zinokor ayolni zino asbobidan chiqayotgan hidlardan shunaqa badbo'y sasib ketar ekan. Zinokor erkak bilan zinokor ayolni zaburda keltirilyapti Davud alayhissalomga. O'sha zino asboblardan cho'g'dan bo'lgan zirhlarga ilib qo'yilinib, o'tdan bo'lgan qamchi bilan urilar ekan. Voy dod, mani urma, ikkinchi qilmayman, tavba qildimsa farishta, la'nat bo'lsin senga. Sen mana shu zinoni dunyoda mazza qilib, miriqib, rohatlanib, lazzatlanib qilgan eding. Xudoni borligini unutgan eding. Endi azobini tortasan deb ana shu azobni berar ekan. Qani jur'ati borlar qilib ko'rsin-chi shu ishni. Mana Xudo mani ko'rib turib tuki degan tuyg'u yo'qligi. Bugun tarozidan urayotgan, litrdan, metrdan urayotgan tijoratchilar, sutxo'rlar, prezidentga pul berib bir insonni yostig'ini quritayotganlar, birovga tuhmat qilayotganlar, otasini puliga uylanib olib turib xotinni taloq qilayotganlar, hech qanaqa sababsiz mani talog'imni bering deb yurganlar, Rossiyagami bir joyga ketib 8-10 yildan beri oilasini unutganlar, bechorani xotini yo oilali bo'lib oilalik emas, yo beva bo'lib beva emas, yo farzandlari otali bo'lib otamas, yo tirik yetim bo'lib tirik yetim arosatda qoldirganlar, ayol bo'la turib oilani tashab o'sha joylarda pul topaman deb alla kimlarni otasini shartag'ini yub yurganlar. Xudo mani ko'rib turibdi deganda, bugun oilani otasi oila bag'rida bo'lardi, oilani onasi bolalar bag'rida bo'lar edi birodarlar. Agar Xudo mani ko'rib turibdi-ku degan tuyg'u bo'lganda, bugun iflos farzand, Xudo urgan farzand otasini qariyalar uyiga obormagan bo'lar edi, onasini qariyalar uyiga obormagan bo'lar edi birodarlar. Mana ko'rdingizmi, bitta tuyg'u sahobiylarda mana shu narsa bo'lganligi uchun ularni davri zamoni saodat deydi. Nima bilan yetishdi ular? Xudo mani ko'rib turibdi. Shuning uchun Xudo bizni ko'rib turibdi birodarlar. Qaytinglar.